Andijon shahridagi ko'p qavatli uylarda yana yong'in kelib chiqdi. Kuni kecha yuz bergan yong'in ham birinchi kichik daha Amir Temur ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uylarning birida sodir bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, ko'p qavatli uylarning 250 kvadrat metr maydon tom qismi yonib zararlangan. Asrga yaqinroq edi. Asr 5 ulardan o'tdi. 5 larga yaqinroq shekilli. Namoz o'qib endi bo'luvdik. Kuchlar pastga tushdilar deb pastdan xabar keldi. Bunda balkonda chiqarsak, hamma tapir-tapir tushyapti. Endi biz ham tushdik. Nechinchi qavatda yashaysiz? Biz 4-chi qavatda yashaymiz. Ho'l chekada uy meniki yash. Ziyon yetmadi. Hozircha men keldim, qarasam hamma joyida. Suvlar tushmadi tepadan. Ziyon kelgan, ashing xabar yoni keldi. Qizlarim hozir boshqa yerda yashayapti ular. Bu yerda hech kim yashamayapti. Hech kim yashamayapti bu yerda bu domda. Elektrisiya yaxshi, suv yaxshi. Bilmayman endi nimadan bo'ldi ekan. Eski tizimlar bo'lgan bo'lsa yonib ketgan bo'lishi mumkin. 5-mart kuni Andijon viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga Andijon shahar yoyilma MF 20-chi ko'p qavatli uyning fuqarolaridan xabar kelib tushdi. Yong'inga Andijon shahar favqulodda vaziyatlar bo'limidan 1-chi, 2-chi, 3-chi yong'in qutqaruv qismidan yong'in o'chirish avtoshesternalari jalb qilindi. Yong'in natijasida ko'p qavatli uyning 200 metr kvadrat maydoni yonib zararlandi. Yong'in o'chiruvchilarimiz tomonidan 21 minutda yong'in butunlay bartaraf etildi. Yong'in oqibatida tan jarohati olganlar yoki halok bo'lganlar yo'q. Yong'in sababi mutaxassis tomonidan o'rganilmoqda deyildi. Nima sababdan ko'p qavatli uylarning tom qismida yong'in kelib chiqmoqda? Bunday holat birinchi marotaba emas. Aytib o'tganimizdek, 3-chi kichik daha 5-chi ko'p qavatli uyning ham tom qismida kuchli yong'in sodir bo'lgandi. Mutaxassis ko'p qavatli uylardagi yong'in kelib chiqishiga asosan elektr simlardagi nosozlik demoqda. Elektr simlarimizni noto'g'ri montaj qilishimiz, qonun qoidalarini buzish natijalarida ochiq qalay izolentalar ustini o'rab qo'ymaslik natijasida iskara kelib chiqyapti-da. Iskara yog'ochga montaj bo'lyapti. Tomni o'sha yog'ochlarga montaj bo'lish sababida iskara kelib chiqyapti. Iskara natijasida yong'in qisqa tutashuv natijasida yong'in kelib chiqyapti. Hozirda aholi vakillari boshqa hududga ko'chirib o'tkazilgan. Mutaxassislar nazoratga olgan. Andijon viloyat hokimligi ishchi guruh tuzib, holatni bartaraf etish va ko'p qavatli uylarning tom qismini ta'mirlash uchun mutaxassislarni jalb etgan. Tom qismi deyish boshlangan. Mutaxassislar yong'inni bartaraf etish uchun 21 daqiqa vaqt sarf etilganini aytmoqda. Aholi vakillarining so'zlariga ko'ra, yong'inni bartaraf etish oson bo'lmagan. Ko'p qavatli uy oldidagi yo'lak kichkina va bir necha kichik binolar, avtomobil turar joyi bor. Hozirda mutaxassislar mana shunday muammolarni bartaraf etish choralarini ham o'ylab chiqmoqda. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.